Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga kana kunjut moyining bir nechta foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Demak, tinglang. 1. So'gallarni ketkazish uchun kechqurun yotishdan oldin 20 daqiqa davomida kana kunjut yog'i so'galga surtiladi. 2. Yangi tug'ilgan go'dakning kindigi tezda tuzalmayotgan bo'lsa, unda kana kunjut yog'i surtib turmoq lozim. 3. Kana kunjut yog'i haftasiga bir marta kipriklarga surtilsa, kipriklar tez o'sadi. 4. Ayollarning ko'krak beziga kana kunjut yog'i surtilsa, sut ajralishi ko'payadi. 5. Go'dakning sochi sekin o'sayotgan bo'lsa, uning boshiga kana kunjut yog'i singdirib surtiladi. Odatda bunday muolaja haftasiga 2 marta qo'llanilib, kechqurun surtilgan yog' ertalab yuvib tashlanadi. Sochning o'sishi jadallashgach, bunday tadbir haftasiga 1 marta qo'llanilishi mumkin. 6. Bavosil qiynayotgan bo'lsa, to'g'ri ichakning tashqi qismiga kana kunjut yog'i surtiladi. U shilliq qavatni yumshatib, davolanishga yordam beradi. 7. Tik turib mehnat qilish natijasida oyoqlar zirqirab og'riydigan bo'lsa, haftasiga 2 marotaba uyqudan oldin oyoqqa kana kunjut yog'i ishqalab surtilgach, ustidan paxta matoli paypoq kiyib yotiladi. Bunday muolaja qo'llangach, oyoq terisi mayin tortib, noxush og'riqlardan xalos bo'lish mumkin. 8. Tanangizda yaralar bo'lsa, kana kunjut yog'ini surting, yaradan xalos bo'lasiz. 9. Shamollaganda yoki bronxit bilan og'riganda 1 osh qoshiq tikibdar va 2 osh qoshiq kana kunjut yog'i aralashtirib, ko'krakka yengil surtgach, issiq mato bilan o'ralsa, tuzalish tezlashadi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.